Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Zoologiya fanimizda navbatdagi mavzusi baqaning ichki tuzilishi va ko'payishi. Ma'ruza o'qiydi Zoologiya kafedrasi katta o'qituvchisi Atoxo'jayev Alisher. Bugungi darsimizning rejasi baqaning ichki tuzilishi bilan tanishish, ichki a'zolari, ularni ko'payishi va amfibiyalar sinfiga xulosa. Oldingi mavzularimizda baqani tashqi tuzilishi, ularni sistematikasi bilan tanishib chiqdik. Bugun ichki tuzilishi, ko'z tuzilishi bilan boshlaymiz. Quruqlikka chiqish nafaqat atmosfera havosida nafas olish, balki a'zolar, tizimlarning barchasida o'zgarishlar bo'lishiga olib kelgan. Shularni mana ko'zda ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'zning kesimini ko'rsak, ularning ichida mana shoh pardasi, ichida gavhari, gavharni akkomodatsiyasiga yordam beruvchi muskullarni ko'rishimiz mumkin. Chunki suvda yashaganda baliqlar uzoqni ko'rmas edi. Suvni zichligi yuqori bo'lgani uchun suvni o'tkazishi uzoqda jismlarni ko'ra olmasligi uchun bularda sababli ularda gavhar doira shaklida bo'lgan. Quruqlikka chiqqanda endi jismlar bir-biridan nisbatan uzoqda joylashgani uchun bularni moslanishiga gavhar ham katta rol o'ynaydi. Ko'z ustida yana qovoqlari bilan qoplangan. Bu ularni mexanik shikastdan va asosiysi ularni namlanib turishiga yordam beradi. Ko'z amfibiyalarda yana bir qiziq funksiyani bajaradi. Bular oziqani yutishda ham ishtirok etadi. Ya'ni og'zidagi halqumdagi oziqani qizilo'ngachga yuborishda ko'zlari orqa tomoni bilan tortib yuborishadi. Ularni ichki tuzilishiga kelsak, mana ichi yorib ko'rsatilgan mulyajlarimizda chap tomonda erkak baqani, o'ng tomonda urg'och baqani ko'rinishi berilgan. Mana ichida qarasak, yorilganda mana nog'ora pardasi, bu yoqda qorin bo'shlig'ida o'pkalari, ko'kragining markazi yuragi, keyin urug' donlari, keyin orqa tomonida oshqozon ichak tizimini ko'ramiz. Urg'ochlarni ichida xuddi erkaklarning singari yuragi, o'pkalari baqalarda amfibiyalarning barchasida xaltachasimon shaklda bo'ladi va ichida alveolalari, to'siqlari bo'lmaydi. Faqatgina baqalarda nisbatan quruqroqda yashashga moslashgan guruh qurbaqalarda ularda kichkina-kichkina o'simtalar bo'lib, o'pkani hajmini kengaytiradi. Bu yerda mana oshqozon ichak tizimining ichaklari va kattagina urug' donni, tuxumdonni ko'rishimiz mumkin. Tuxumdon. Baqani skeleti. Baqani skeleti ko'pgina qismi hali tog'aydan iborat bo'ladi. Suyakka aylanish boshlangan. Bularni bosh skeleti, jag' skeleti, tanasi, bosh skeleti, bo'yin umurtqasi bir dona bo'yin umurtqasi bilan tanasiga bog'lanib turadi. Umurtqalarning soni undan keyin 7 ta. Oldingi harakat a'zolari, orqa harakat a'zolari oldingi va orqa kamarlardan iborat. Mana odam qo'li bilan baqa qo'lini solishtirib ko'rilganligi, o'sha yelka suyagi, tirsak, bilak va qo'l panja suyaklarini ko'rishimiz mumkin skeletida. Ovqat hazm qilish tizimi. Ovqat hazm qilish og'iz bo'shlig'idan boshlanadi. Bularni tillari labini, pastki labini oldingi uchiga birikkan bo'ladi va o'ljasini, ya'ni hasharotlarni ovlashda shu yopishqoq tili orqali amalga oshiradi. Og'iz qizilo'ngachga o'tuvchi keng og'iz tomoq bo'shlig'iga keng ochiladi. Bu bo'shliqqa xovonalar, yestahiv teshigi va hiqildoq teshigi ham ochiladi. Og'iz tomoq bo'shlig'i tubida maxsus muskullarga ega bo'lgan tili joylashgan. Barcha amfibiyalar tili mayda hayvonlarni ovlashda xizmat qiluvchi shilimshiq moddani ajratadi. Tishlari bir xil mayda konussimon bo'lib, ularning uchi orqaga biroz qayrilgan. Tishlarni aytib o'tish mumkin, ba'zilarda tishlar butunlay bo'lmaydi, ba'zilarda tanlay qismida ham bo'ladi. Qizilo'ngachdan o'tgandan keyin uzunchoq oshqozon undan ichakka boradi. Bu yerda yana biz jigarni ko'rishimiz mumkin. Jigarda o't suyuqligi ishlab chiqarib, u ham 12 barmoq ichagiga qo'shiladi va to'g'ri ichak orqali tashqariga chiqariladi. Oziqlanishini aytib o'tadigan bo'lsak, bular faqat jonivorlar bilan oziqlanadi, ya'ni yirtqichlik bilan, asosan uchayotgan hasharotlar bilan.
nefes alışı. Voyaga yetgan amfibiyaların aksariyatı o'pka ve teri orqali nefes oladı. O'pkasi yupqa devorli katakchalardan iborat juft xaltachasimon tashkil topgan. Xaltachalardan tashkil topgan. Ularni teri orqali nefes olishining ahamiyati suv ostida ayniqsa katta. O'pkalariga havoni to'ldirishda bular qovurg'alari yaxshi taraqqi etmagan, diafragmasi yo'q. Ya'ni havoni og'iz qismiga olib, og'izidan o'pkalariga qarab yuboradi va o'pkasidan tortib, keyin chiqaradi. Burun teshiklari bularda tanglay deb biz qabul qilgan tanglayimiz bo'lmaydi. Burun teshiklari bevosita og'iz bo'shlig'ini o'ziga ochilib turadi, ya'ni havonalar deb ataladi. Qon aylanish tizimi. Barcha umurtqali yuklarning singari qon aylanish tizimi yopiq, uni markazida yurak joylashgan. Yüreği 3 kamerali bo'lib, 2 ta yurak bo'lmasi ve 1 ta qorinchasidan iborat. Tuban formalarda yüreğinin chap ve o'ng bo'limlari o'zaro to'liq ajralmagan. Barcha suvda ham quruqda yashovchilarda ikkala yurak oldi yurak qorinchasi bilan bitta umumiy teshik orqali qo'shiladi. Mana yüreğini ko'rinishini qaraydigan bo'lsak, yurakda mana bitta qorincha ve 2 ta bo'lmacha. O'ng bo'limchaga İçki azalardan kan, venoz kan kelip kuyuladı. Karınçıya tüşüp, karınçıdan ortadaki kan tomurla boylab, baş miyaga ve tanaga karıp çıkıp etedi. Oyun bölmeçigi ise öpkeden kayıtıp geledi. Kan aylanış dairesi kuyudakiçe sadır boladı. Tanadan oyun bölmeçigi kan kelip kuyuladı. Karınçıya tüşüdü. Karınçıdan sıkılgende baş miyaga, içki azalarga ve o'pka arteriyalar chiqib ketadi. O'pkadan qaytib kelgani chap bo'lmachaga tushib, chap bo'lmacha bilan qorinchadan chiqib ketadi. Mana shu qorinchaga ham venoz qon, ham arterial qon kelib qo'yilish sababli tanaga aralash qon ketadi. Qon aylanish doirasi aytib o'tganimizda 2 ta qon aylanish doirasi iborat. Katta qon aylanish doirasi butun tanani aylanib chiqsa, kichik qon aylanish doirasi o'pkalardan yana qaytadi. Yüreğine bana tüzülüşü. Yüreğe korunçası, iki de bölmesi ve kan tomurları. Kan tomurları boş miyege arteriyal kan boradı. Atmosferi nefası, havası nefası olgandı. Terisi orkali nefası olgandı ise aralış kan boradı. Bana öpke arteriyaları venoz kan öpkelerine karab yönelmokta. Ayrış tizimi. Amfibiyalarda ayrış tizimi tana büyüreklerden ibaret. Büyüreklerden klayaka geçe ingiçke ipsiman Wolf kanalları utadı. Urgaçı amfibiyelerde Wolf kanalları fakat sidik yolu vazifesini bacarsa, erkeklerde ise ham sidik yolu ve ham urug yolu vazifesini bacaradı. Bana büyürekler, urugdanlar, sidik yolu, kovuk, orka içek ve klayaka açıladı. Şimdi bunların kopayışı kelsek. Yetilgan tuxumlar tuxum devorini teshib tana bo'shlig'iga ochiladi. So'ngra tuxum yo'llarini va tuxum yo'lining voronkasi orqali tuxum yo'li va bu orqali kloakaga o'tadi. Urug'lanish tashqi, aksariyat ko'pchiligining rivojlanishi suvda kechadi. Suvda yashaydigan lichinkalarni biz it baliqlar deb ataymiz. It baliqlar mana keyingi slaydda ko'rishimiz mumkin. O'ldirig'larning usti yopishqoq modda bilan qoplangan bo'lib, suv o'simliklari, suv ostidagi jismlarga yopishib qoladi. Ichida mana murtak rivojlanishni boshlaydi. Ochib chiqqan it baliqchilar birinchi kunlari o'zidagi sarg'liq hisobiga nafas oladi. Bularda tashqi jabrlar rivojlangan va undan keyin tashqi jabrlar yo'qolib ketib, oldingi oyoqlar rivojlanish boshlanar ekan. Lekin ular tanadan yorib chiqmasdan orqa oyoqlar rivojlanib, faol harakat qilishni boshlab, undan so'ng oldinga harakatda rivojlanib, oldingi harakat a'zolar qo'llarini paydo bo'lishi bularda o'pka shakllanganligini boshlanganini bildiradi. Va kichkina baqachalar asta-sekin quruqlikka chiqishni boshlaydi. Va dumi qisqarib-qisqarib atrofiyaga uchrab, voyaga yetgan baqalarda dum kuzatilmaydi. Xulosa qilib shuni aytish mumkin. Suvda ham quruqlikda yashovchilar umurtqaliklar ichida eng kam sonli guruh hisoblanar ekan. Hozir kunda O'zbekistonda 3 ta turi, O'rta Osiyo qurbaqasi, yashil qurbaqa, ko'l baqasi uchrar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.